Bir mashhur qatiqfurush 50 tillo tanga yig'ib haj safariga kemada yo'lga tushibdi. Kemada bir maymunbozning maymuni qatiqfurushning hamyonini o'g'irlab ketibdi. Dodvoy solib qatiqchi maymunbozni chaqirtiribdi. Maymunboz maymunini qidirib qarasa, kemaning yelkaniga chiqib olganmish. Maymundan tillolarni qaytarishini so'rabdi, lekin maymun qaytarmabdi. Biz bilamizki, insonlar nima amal qilsa, maymunlar ham shu amalni takrorlashni yaxshi ko'radi. Maymunboz buni payqab, qo'lida bir qism tosh olib, maymunga ota boshlabdi. Maymun esa bir tilloni maymunbozga otarmish, bir tilloni esa dengizga otarmish. Shunda qatiqchi ko'zlarida yosh bilan shunday debdi: men insonlarga qatig'imning yarmiga suv qo'shib sotardim. Allohning qadariki, suvniki suvga ketdi, qatiqniki esa o'zimga qoldi degan.